100 dollar beraman. Do'stlar va nihoyat biz Jizzaxga keldik. Ne dedik shouni boshlagani hozir sizlar bilasizlar. Omadli yo'lovchini aniqlaymiz. Biz Zomin dehqon bozorida oldidamiz. Bitta ishtirokchini aniqlaymiz, do'stlar. Shuncha pul ketadi hozir, qarab turinglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Qarang, sizga bitta taklif borda, omadli yo'lovchi bo'ldingiz hozir. Agar ko'rgan bo'lsangiz, ne dedik shu, man hali video olib turaman. Пешком borib. Ha, shunday. Mikrofon taqib bo'ladimi? Bo'ladi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Shunaqa. Qarang, sizga hozir man shuncha odamni oldida bitta shans beramanda. Hop. Mana pul, ne dedik shou boshlaganman. Hop. Bu yerda hozir 500 ming. Sizga shunday shans beraman, hozir qarang. Xohlasangiz agar Sirdaryo bor, bilasiz, Sirdaryo viloyatiga borib, Sirdaryo bu daryoni bo'yida shunday rasmga tushib, Sirdaryodan bitta tirik baliq olib kelsangiz, 100 dollar beraman. Bundan tashqari yana. Yo, buni hozir beraman.